Assalomu alaykum barchaga. Ushbu darsda Telegramex Ton kabinet, ya'ni hozirgi nomi Gram kabinet va Star kabinetdagi oxirgi yangilanishlar haqida batafsil shu video darsda gaplashamiz. Xo'p, oxirgi yangilanishlar nima bo'ldi? Bizga users reklamaturi qo'shildi. Gram kabinetda ham, ya'ni Ton kabinetda ham, Star kabinetda ham Euro kabinetda bor bo'lgan, faqatgina 500 euro to'lab turib siz foydalanishingiz mumkin bo'lgan mana shu users reklamaturi endi arzon narxga ham foydalanishingiz mumkin bo'lyapti Ton kabinet va Star kabinet orqali. Xo'p, endi nimalar qo'shildi desa, usersdagi barcha emas, endi ko'p imkoniyatlar qo'shildi. Ba'zi imkoniyatlardan tashqari channels reklamaturiga ham qo'shimcha funksiyalar qo'shildi. Oldin Euro kabinetda bor funksiyalar yo'q edi, channels reklamaturada ular ham qo'shildi, lekin channels bor edi. Anaqada ham, Starda ham, Tonda ham channels reklamaturi bor edi, lekin qo'shimcha imkoniyatlar yo'q edi. Ana shu qanaqa imkoniyatlar qo'shilganini shu videoda ko'rib chiqamiz va foydalanishdan ko'rib chiqamiz. Xo'p, CPM haqida gapirmoqchiman. CPMda deyarli o'zgarish yo'q. %100 o'zgarish yo'q desam bo'ladi. Lekin shunchaki tushunishlari uchun CPM qanaqa ishlaydi va qancha CPM belgilashimiz kerak va o'zi qanchadan boshlanadi. Ana shuni tushuntirib o'tmoqchiman. Ikkala kabinetda ham, Gramda ham, ya'ni Tonda ham, Star kabinetda ham CPMlar qanaqa formatda reklama qilsangiz qancha bo'ladi. Ana shuni birma-bir ko'rib chiqamiz hozir. Xo'p, Ton kabinetdagi, ya'ni Gram kabinetdagi CPM narxlari oddiy reklama yoqadigan bo'lsangiz, misol matilli 0.10 tondan boshlanadi, 0.10 gramdan. Minimal CPM o'zi Ton kabinetda 0.10 bo'lgan, o'zi boshdan beri. Buni hamma biladi deyarli. Bu yangi anaqa user va channel'dagi o'zgarishlardan keyin o'zgarmagan CPM ana shu narxda turibdi. Bilsanglar, Euro kabinetda users reklamaturida CPM 0.01 eurodan boshlanadi bizda. Lekin Ton kabinetda o'zgarmagan. Shu 0.10 dan boshlanadi u usersda ham. Mana shu matilli formatda, reklama formatida. Hop. Matn plus logoda bo'lsa 30% CPM qo'shiladi bu yerda. 30% qo'shilgan evaziga mana shu logoni qo'shib reklama qiladigan bo'lsangiz matnga 30% qo'shilgan evaziga 0.13 tondan boshlanadi. 0.13 gramdan boshlanadi anaqa CPM. CPM bilmaganlar uchun har mingta ko'rish narxi, har mingta ko'rish pullanadi. Ana shu har mingta ko'rishga siz narx belgilab turib, byudjetingizni ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun bitta ton belgilasangiz, bitta gram hozirgi anaqasida kabinetda bitta gram belgilasangiz, mana shu matilli formatda 10 mingta odamga reklama ko'rsatsangiz bo'ladi. Chunki har mingta ko'rish narxi 0.10 gramga to'g'ri kelyapti. Bundan kelib chiqadi 1 gramga, ya'ni bitta tonga 10 mingta odamga reklama ko'rsatsangiz bo'ladi. Lekin CPM qimmatlagan sari ko'ruv narxi ham qimmatlab boraveradi. Mana har mingta ko'rish narxi 0.13 bo'lsa, bunda 10 mingta ko'ruv 1.30 tonga to'g'ri keladi. 1.30 gramga. Mana shunaqa bo'lib, ko'proq imkoniyatdan foydalanganingiz sari, ya'ni anaqani reklama formatini imkoniyatdan foydalanganingiz sari CPM oshib boraveradi. Matn plus emoji formatida bo'lsa, mana bunaqa bepul deb yozib qo'ygan. Emoji qo'shilganda 50% ga CPM qimmatlashadi. 0.15 gramdan boshlanadi CPM. Hop, matn plus emoji plus logo bo'lsa, ham logo, matn va emoji ishlatsam 80% ga CPM qimmatlashyapti. Ya'ni 80% qimmatroq tushyapti bizga ko'ruv narxi. 0.18 gramdan boshlanadi bunda. Mana shunaqa uchala matn plus emoji plus logoni birdan ishlatadigan bo'lsangiz, minimal CPM 0.8 ga to'g'ri kelyapti. Bu ham xuddi misol uchun qanaqadir mahsulot sotib olib turganingizda qo'shimcha takliflar bo'ladi. Ana shunga o'xshagan Telegrame'ning takliflari. Bunaqa formatda yoqsa shuncha bo'ladi. CPM narxi
boshqa formatda bo'lsa, misol matnni o'zi bo'lsa arzon, plus emoji bo'lsa qimmatlashadi, plus emoji, plus logo bo'lsa undan ham qimmatlashadi. Shunaqa reklama yoqish ham tariflarga bo'lingan, ya'ni formatlarga bo'lingan. Xo'p, endi rasm qo'shadigan bo'lsak, endi ton kabinetda deyarli hamma biladi. Yana takrorlab o'tyapman bilmaganlar uchun. 50% ga rasmli reklamani o'zi va matnli reklama bo'lsa, 50% aniq qo'shiladi CPM ga. 50% narxi qimmatlaydi. Videoli reklamada ham, rasmli reklamada ham xuddi shunaqa 50% ga qimmatlaydi. Minimal CPM 0.15 dan boshlanadi. Xo'p, endi rasm plus emoji bo'lsa 100% ga CPM qimmatlashadi. Mana rasm plus emoji ishlatyapman matnga. CPM 100% ga qimmatlashyapti. 0.20 grammdan minimal har minutda ko'rish narxi boshlanyapti. Xo'p, bo'ldi. Mana shundan iborat CPM narxlari. Boshqa kombinatsiya yo'q menimcha. Gram, ya'ni ton kabinetda CPM narxlari mana shulardan iborat. Ya'ni minimal boshlanish narxi. Endi Star kabinetini ko'rib chiqamiz. CPM narxi. Bunda ham o'zgarish bo'lmadi. Users va channel qo'shilgandan keyin ton kabinetdagi bilan bir xil, anaqa oldingi narxlari demoqchiman. Oldin ham matnli reklamaga Star kabinetdan reklama yoqish narxi, CPM narxi 50 stardan boshlanardi. Har minutda ko'rish narxi 50 star edi. Hozir ham xuddi shunaqa. Matn plus logoda bo'lsa, bunda ham 30% qo'shiladi. Mana bunaqa logoga 30% qo'shiladi va 65 stardan boshlanadi CPM narxi. Xo'p, endi matn plus emojida bo'lsa, 50% qo'shiladi. Bunda ham bir xil foizda oshadi. Anaqada ham, yevroda ham, tonda ham hammasida bir xil foizda oshadi, lekin narxlari har xil bo'ladi. Chunki starning narxi boshqa, gramning narxi boshqa, yevroning narxi boshqa. Shunday vaziyatga narxda farq bo'ladi. Endi matn plus emoji va logo da 80% bunda ham 90 starga aylanadi CPM, minimal CPM narxi. Rasmli reklamada bo'lsa 50%, bunda ham 75 stardan boshlanadi CPM. Rasm plus emoji bo'lsa 100 stardan, ya'ni 100% ga oshgan evaziga 100 starga aylanadi minimal CPM. Star kabinetda minimal to'ldirish narxi, minimal to'ldirish emas, boshlang'ich to'ldirish narxi 1000 star bilan to'ldirasiz. 1000 star bilan to'ldirganingizdan keyin reklama yoqish imkoniyati sizda paydo bo'ladi. Ton kabinetda bo'lsa 20 ta ton bilan boshlashsiz bo'ladi. Ya'ni 20 ta gram hozirgi nomi bilan. Xo'p, endi bo'ldi, nazariy tugadi. Mana shu CPM haqida gapirmoqchi edim slaydlarda. Endi amaliy ko'rib chiqamiz nima o'zgarishlar bo'lganini. Xo'p. Bu ton kabinet, mana ya'ni gram, anaqasi ham emojisi ham o'zgargan. Oldin search bor edi, searchda o'zgarish yo'q. Bot bor edi, bunda ham o'zgarish yo'q. Faqat users qo'shildi va channelsda mana bu yerlarda o'zgarishlar qo'shildi. Xo'p, shular haqida gaplashamiz. Bu yerda reklamamizni nomlaymiz, bu yerda reklama matni, bu yerda bo'lsa har doimgi standart anaqa takrorlanish. Reklama yoqmoqchi bo'lgan kanalimizni yozib Hop. Bu yerdan CPM belgilaymiz. Bu tomon o'zgarmagan. Users da nima imkoniyatlar bor? Kanalning ichki qismiga reklama yoqishdan tashqari, videoning ichki qismiga ham reklama yoqa olasiz. O'zi Euro kabinetda usersda shunaqa edi. Bunda ham xuddi shunaqa users birga bir anaqa bo'lgan. Qo'shilgan. Hop, banner in videoni bosishingiz bilan bu yerdan faqatgina show channel picture va plus emojini ishlatsa bo'ladi. Mana bu bot orqali emoji yasab olasiz. Lekin rasmli formatda yoqa olmaysiz banner in videoning ichiga. Logoda qo'yasiz.
Hop, bu yerdan anaqa davlat tanlaysiz. Qaysi davlatga yoqadigan bo'lsangiz. Bu yerdan manzil tanlash bo'ladi, ya'ni viloyat shahar. Misol uchun Andijon yoki Toshkent yo'l tanlash bo'ladi. Bu yerdan til tanlash bo'ladi. O'zbek. Bu yerdan qiziqish, ya'ni mavzu tanlash bo'ladi. Qaysi mavzuga qiziqadigan auditoriyaga reklama o'qimoqchisiz, ana shuni tanlab turib reklama o'qasiz. Yana bitta oxirrog'ida bitta anaqani eslatib o'taman, muhim tavsiyani. Mana shular bo'yicha. Hop. Misol uchun biznesga qiziqadigan auditoriya bizga kerak. Ana shu auditoriyaga reklama o'qimoqchi bo'lsak, mana shuni tanlaymiz. Misol bu yerdan Telegram kanal tanlaymiz. Misol kunuzib yozsak bo'ladi. Hop. Bu yerdan bo'lsa qurilma tanlaymiz, qurilma turini. Bu yerdan bizga kerak bo'lmagan mavzudagi kanallarni chiqarib tashlasa bo'ladi. Misol uchun artga, san'atga qiziqadigan odamlar bizga kerak emas. Dizayn, san'atga qiziqadigan odamlar. Ular chiqarib tashlasa bo'ladi. Bu yerdan Telegram kanallar chiqarib tashlasa bo'ladi. Misol uchun bizga kerak emas bo'lgan Telegram kanal chiqarib tashlasa bo'ladi. Hop. Endi bu mana bannerdagi videoni bosib qo'ysangiz, shu videoning ichida ko'rinadi. Mana shu auditoriyaga to'g'ri keladigan kanallarni ichki qismida video kimdir ko'rib turgan bo'lsa, ana shu videoda reklama chiqadi. Buni bossangiz kanalning ichki qismida chiqadi reklama. Videoning ichida emas, kanalga kirganingizda pastki qismida chiqadi. Hop. Eurokabinetdan mana user reklama turidan qo'shilgan imkoniyatlar mana shular hozircha. Ba'zi imkoniyatlar qo'shilmagan. Misol uchun kontaktlarga reklama o'qish qo'shilmagan. Keyin tashqi havolalarga dostуп yo'q hozircha. Bu yerdan faqatgina Telegramda o'zini ichki havolalariga reklama o'qishsiz bo'ladi. Misol bot, shaxsiy xabar, kanal, shunga o'xshagan havolalar. Lekin tashqi saytlarga reklama o'qib bo'lmaydi hozircha. Tom va Star kabinetda. Eurokabinetdan farqli tomoni shular. Eurokabinetda ajralib turadigan jihatlari hali ham bor. O'sha tashqi havolalarga reklama o'qish, CPM, keyin ba'zi mana bu yerdagi imkoniyatlar qo'shilmagan Eurokabinetda qolgan. Hop, channelni hop yangi anaqalar qo'shilgan. Misol til tanlab turib reklama o'qishsiz bo'ladi. Hozir users bilan channelning farqini tushuntirib beraman. Misol test yozib qo'ysak. Mana logo qo'shganimiz evaziga 30% ga CPM qimmatlashyapti. Shuning evaziga 0.13 CPM belgilaymiz. Bitta gram aniq beramiz. Hop. O'z target qanday o'qish kerak? Tushuntiraman. Har doim test qilib turganingizda iloji boricha har xil kombinatsiyalarni test qilib ko'ring. Hop, misol uchun O'zbekiston har doim tanlanib turadi va qaysidir manzilni tanlab turib, misol Toshkent, Andijon deb turaylik. Misol O'zbekiston, Andijon bo'ldi. Exclude'larda ham iloji bo'lsa o'zingiz kanalingizga exclude qilib qo'ying. Chunki siz kanalingizga obuna bo'lgan odam qaytib reklamangizni ko'rmasligiga topik ekan kanaldan qilinadi. Sabab bo'ladi. Bitta reklamani obuna bo'lgandan keyin qayta ko'rmasligiga anaqa bo'ladi. Yordam beradi. Exclude qilish. Hop. O'zbekiston va locationdan qaysidir shaharni tanladik. Bo'ldi. Mana shuni o'zida bitta reklama qo'yamiz. Endi buni yoqdikmi? Bundan keyin misol uchun topik tanlab reklama qilamiz.
bir ikkita topik tanlaysizmi yo bitta tanlaysizmi, shunaqa qilib test qilib ko'rsangiz bo'ladi. Bittada misol uchun Andijon, O'zbek qilib biznes qilib tanlab qo'ysangiz, anaqa bo'ladi. Ko'ruvlar juda ham kamayib ketadi. Sababi O'zbekiston dan kuzatadigan, ya'ni O'zbekistondan Telegram foydalanadigan va Andijondan Telegram foydalanadigan, mana shu O'zbekiston ichidagi Andijondan foydalanadiganlar, Andijonning ichidan o'zbek tilini tanlaganlar, ya'ni Telegram o'zbek tilida foydalanadiganlar, o'zbek tilida foydalanadiganlardan mana shu biznesga oid kanallarga obuna bo'lganlarni oqtarishga harakat qiladi. Ya'ni 3-4 ta filtrdan filtrlaydi auditoriyani, keyin ana shu auditoriyani sizga berishga harakat qiladi. Shunday evaziga juda ham anaqa bo'lib ketadi. CPM qimmatlashi mumkin va ya'ni auditoriyani juda ham qisqartirib yuborish mumkin. Shunday evaziga bittada hamma knopkadan foydalanishda, ya'ni imkoniyatdan foydalanishda maslahat beraman. Bitta qilib test qilib ko'rish kerak. Endi user bilan channel farqi. Userda O'zbekiston tanlaysizmi? O'zi faqatgina userda mavjud, country tanlash imkoniyati. Channelda mavjud emas, faqat til tanlash imkoniyati bor. Misol uchun mana topik tanlaysiz, biznes va anaqaga entrepreneurshipga oid kanallar, ya'ni shu mavzudagi kanallarda ichki qismida reklama ko'rinsin deb turib belgilab qo'yasiz. Channelda kanal, mana shu biznesga oid kanallarda ichki qismida reklamangiz ko'rinadi. Userda buni tanlasangiz, mana biznes tanlasangiz, mana shuga oid, biznesga oid kanallarga obuna bo'lgan odamlarga reklamangiz ko'rsatadi. U qaysi kanalda o'tirganidan qat'iy nazar. Mana shu nisbatan farq qiladi. U kanalda ichki qismida любой mavzuni tanlaysiz, ana shu mavzuga qiziqadigan odamlar o'tiradigan kanalni ichki qismida ko'rsatadi. Userda bo'lsa, qaysi kanalda o'tirgan bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu biznesga oid kanallarga obuna bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Ana shu odamlarni qidirib turib, qaysi kanalda o'tirgan bo'lishidan qat'iy nazar ko'rsatuvlar reklamangizni quvlab yurib. Shunaqa formatda ishlaydi. Xo'p. Endi ana shu Eurokabinetda bor imkoniyatlardan tashqi havolalar va kontaktlarga reklama o'qish hali ham Ton va Star kabinetlarida mavjud emas. Channelda lekin shu Eurokabinetdagi imkoniyatlar qo'shilgan. Target topics, target specific channels, shunaqa. Userda bo'lsa ana shu ikkita imkoniyat hozircha men ko'rgan yo'q. Bot va searchda bo'lsa har doimgidek menimcha Eurokabinetdan ancha arzonga reklama qilsangiz bo'ladi CPM jihatdan. Hop, endi userda ham sinab ko'rsanglar bo'ladi channel bilan. Men odatda Eurokabinetdan ko'proq yoqardim shu paytgacha. Ton kabinetda reklama qilganimga ancha o'tib ketdi. Sababi Euro qulayroq edi, mana shu users borligini evaziga. Endi Tonda ham aktivlashsam kerak. Bo'lsa, arzon narx bilan mana shu imkoniyatdan foydalanish imkoniyati bor endi. Bemalol foydalaninglar. Qanaqa savollar bo'lsa unga yozsanglar ham bo'ladi. Shunaqa eksklyuzivdan ham foydalaninglar va reklama o'qishda ana shu aniqlarga e'tibor beringlar. Bittada hamma imkoniyatlardan foydalanib belgilab olmanglar. Alohida test qilib yoqsanglar bo'laveradi. Bu yerda ham shunaqa. Xo'p, kanal tanlaganingizda topik va til tanlay olmaysiz, faqat Telegram kanal tanlaysiz. Bu yerda eksklyuziv qilsangiz ham ozgina foydasi yo'q. Sababi reklama ko'rsatadigan kanallardan chiqarib tashlab olasiz. Bu userga o'xshab polniy reklamangizni ko'rsatmaydigan qilib eksklyuziv qilib yubormaydi kanalingizni. Shuning uchun
ko'proq bundan ham topikdan foydalansa bo'ladi. Topik tanlaganingizda ana shu yuqorida aytib o'tganimdek biznesga oid kanallar ichki qismida ko'rinadi. Bu bo'lsa samarali reklama samaradorligini oshirib beradi. Chunki siz misol uchun Telegram Ads'ga oid kanalga men Telegram Ads reklama yoqadigan bo'lsam, konversiya ancha baland bo'ladi. Chunki ana shunga qiziqqan auditoriya tepada qaysidir Telegram Ads haqida post o'qigan bo'ladi, pastga tushsa men reklama turgan bo'ladi, yana qiziqib turib bosish ehtimoli bo'ladi. Shuning o'ziga channels reklama turidan foydalanish kerak bir vaqtda o'zida. Hammasidan foydalanish kerak. Hop, endi Start kabinetni ko'rib chiqsak. Hop, mana Start kabinetga kirdim men. Hozir 385 ta starim bor ekan, o'zi 1000 ta to'ldirganman. Qanchadir ishlatibman. Hop, ana imkoniyatlar bir xil user bo'lim qo'shilgan va funksiyalari ham tanlash mumkin bo'lgan sozlamalar bir xil. Faqat CPM'da startda belgilaymiz, budjetni ham startda belgilaymiz. Channelda ham, botda ham, source'da ham shunaqa. Hop, foydalaninglar, ancha zo'r imkoniyat bu. O'zi aslida user reklama turi Euro kabinetda aniq qilib turadi. Yaxshiroq natija berishini ta'minlab turadi. Endi tonda ham, starda ham buni sinab ko'rsanglar bo'ladi. Natija qanaqa bo'ladi ko'rasizlar, test qilib ko'rganlardan keyin. Men fikrim bo'yicha ancha o'sha Euro kabinetda qilish mumkin bo'lgan natijalarni tonda ham, starda ham endi qilish mumkin. Shunaqa gaplarni tushuntira oldim degan umiddaman o'zgarishlarda. Agar tushunmagan bo'lsanglar bemalol yozsanglar bo'ladi o'zimga ham. Keyingi darslarda ko'rishguncha.